Phoenix. İngiliz sırasmanıda balandırok var. Demek sales tax'tan nima uchun kerak bo'ladi bizaga? Doimiy ravishda bizga o'zimizda o'sha NDS solig'i deyishadi, yaqinda boshlab anov bo'lgan. Xo'p. Endi har bir tashkilotga davlat o'zi qonun qo'yadiki, o'sha ma'lum bir sotayotgan tovaringa davlatni bojin, ya'ni savdo solig'ini qo'yasan deb buyuradi. Demak, endi bu yerda savdo solig'i qo'yilgandan keyin o'sha mahsulotlarimiz narxi ma'lum bir miqdorda oshadi, lekin o'sha oshgan miqdori hech qachon tadbirkorga ketmaydi, u davlatga boradi. Lekin tadbirkor hech narsadan yutqizmaydi. Tadbirkor ishlab chiqaradi, sotadi, o'sha orqali u taksni o'zi qoplab ketaveradi. Faqat oxirida odamlargagina o'sha nalog to'laydiganlar asosan odamlar bo'ladi, ya'ni siz bilan menga o'xshagan oddiy xalq nalog to'lashi bo'lib qoladi. Demak, misol tariqasida ko'radigan bo'lsak, faraz qilaylik bug'doy. Demak, bug'doyimiz bilasizlar, dehqon farmer bor bizada. Dehqon bug'doyimizni ishlab o'stiradi va uni tegirmonga sotadi. Tegirmondagilar uni unga aylantirishadi, novoyxonaga sotadi. Novoyxonadagilar uni non qilib bizga, ya'ni odamlarga tarqatishadi. Demak, faraz qilaylik bizada bug'doyni farmerimiz sotadi, 1 dollarga sotadi 1 kilosini. Kiloga qaraydigan bo'lsak, endi 1 kiloga sotadi, natijada bilamiz, hech qanaqangi rasxod bo'lmaydida, o'sha farmerimizni o'zi profiti 1 dollar deb baholaylik buni. Xo'p, natijada bu 1 dollarga sotilgandan keyin tegirmondagilar o'sha 1 kilo bug'doyni ular sotishi mumkin bakery, ya'ni novoyxonadagilarga narxini 3 dollar qilib sell. 3 dollar qilib ularga sotish mumkin. Lekin biz bir narsani bilishimiz kerak. Mana bu 3 dollar foyda qilish uchun tegirmondagilar cost yuzaga keltirishgan. Ya'ni costimiz mana bu hisoblanadi. Tegirmondagilar fermerdan sotib olgan 1 dollar bug'doy bu ular uchun cost hisoblanadi. Agar biz o'sha costni ayiradigan bo'lsak, demak 1 kilo bug'doydan tegirmondagilar 2 dollarlik profit qilishar ekan. Ya'ni bu yerda hozir biz hech qanaqangi nalogni qo'shmasdan hisoblayamiz. Xo'p, natijada tegirmondagilar novoyxonadagilarga bizga endi bug'doyni un qilib sotishadi. Demak, narxini 5 dollar qilib belgilashadi. Sell. Xo'p, ya'ni novoyxonadagilar endi bitta nonni, xo'p, keling, odamlarga 5 dollarga sotishni boshlashdi. Demak, bizada bakerini selling price 5 dollarga teng bo'ladi. Bularning costi bor. O'sha aytganimizdek, 5 dollarga sotish uchun ular 3 dollarga bug'doy, ya'ni un sotib olishdi. Bundan chiqdi, ularning costi 3 dollarga teng. Natijada ko'rib turganimizdek, o'sha bakeridagilar ham 2 dollardan profit qilish boshlashdi. Xo'p, oxirgi natijada bular sotib oldi 5 dollarga. Demak, oddiy xalq o'sha 5 dollarga nonni sotib oldi. Ya'ni oxirgi ishlab chiqarishni oxirgi tashkiloti bo'lgan novoyxonadan biz 5 dollar oldik va uni iste'mol qildik. Bo'ldi. Endi davlat o'rtaga tushadida government kelib sales taxni joriy qiladi. Sales tax joriy qilingandan keyin deyarli ko'p narsa o'zgarmaydi. Faqat bir narsani bilishimiz kerak. Endi bu yerda har bir transaction bo'ladigan kompaniyalar ham sotadi, ham sotib oladi. U o'sha sotib olgan narxi, sotgan narxini ichida sales tax bo'ladi. Demak, har doim kompaniyalar tegirmon ham, bakery ham sotgan narxi va sotib olgan narxidagi sales taxni alohida-alohida kalkulyat qilishi shart. Agar alohida kalkulyat qilmasa, bu o'zlariga ziyon bo'lishi mumkin. Endi mana bu o'sha kompaniya deymizmi, organization deymizmi, bularimiz nalogni davlatga yetkazib berishadi. Xo'p. Demak, aytildiki, sales taxni 20% belgiladi davlat. Ya'ni har bir sotilayotgan tovaringdan dedi, o'sha o'zini price'iga dedi 20% qo'shimcha qo'shasan deb aytdi. Demak, natijada fermer endilikda tovarni o'sha o'zi 1 dollarga sotardi. Selling price'i 1 dollar edi. Lekin o'sha davlat aytdiki 20% ni qo'shsa uni ustiga. Natijada
selling price ga 0.2 deb belgiladik, ya'ni 20 sent deymizmi 0.220 sent bo'ladigan bo'lsa, natijada o'sha selling price, ya'ni fermerni selling price 1.2 dollarga teng bo'lib belgilandi. Okay? Demak, 1.2 Olla be. Uzr, men bekka tushunmay qoldim. Men bu sell 1 dollar bor-ku, profit 1 dollar. Bitta masalan bitta nonga ketadigan summami bo'ladi? Yo'q, bu bug'doyning 1 kilosining narxi. 1 kilo bug'doyning narxi-da? Aha. Hozir bitta keyingisida-chi, sell 3 nimaga bunday bo'ldi? O'sha boshiga tushunmay qoldim-da. Bu sotiladigan narx, ya'ni bug'doyni fermerdan oladi. Xo'p. O'sha tegirmon bug'doyni unga aylantiradi, natijada sotadi o'shani 3 dollardan kilosini. Tushundingizmi? 3 dollardan kilosini sotadi. Bular 3 dollardan sotib oladi va uni 5 dollardan bitta nonni 5 dollardan sotishadi. Natijada 3 dollar bu unni puli 2 dollar foyda hisoblanadi. Tushundingizmi? Ha. Okay. Demak, endi fermer bizada ko'rinib turibdiki, ya'ni 1 dollar sotish narxi edi. O'shanga 20% qo'shasan deb aytdi. Natijada hozirgi kunga kelib, fermerimiz 1 kilo bug'doyni 1.2 dollarga sotadigan bo'ldi. Sababi 2 sent, ya'ni 20 sentlik bu sales tax hisoblanadi. Okay? Demak, lekin buni bilishimiz kerakki, endi fermer bularga to'laydi, tanlov to'laydi. Ya'ni mana bu narxni ichidan 1 dollar, 1.2 dollarning ichidan, hop, 0.2si bu o'ziniki emas, boya aytdik, sales tax, ya'ni governmentga boradi. Natijada ayiradigan bo'lsak, yana profit 1 dollar bo'lib qoldi. Hop, endi tegirmonga narxi qancha, ular tegirmondagilar sotishadi, bizlar boya aytgandek, naloqsiz 3 dollarga sotishadi. Endi davlat aytdiki, sen dedi, mana shu 3 dollarga 20% qo'shib sotasan deb aytdi. Demak, 3 dollarimizni 20% bo'ladi 0.6, ya'ni 60 sentga teng bo'ladi. Bundan chiqdi. Endi tegirmondagilar 1 kilo unni sotyapti 3.6 dollarga. Okay? Demak, biz bilamiz, mana bu sotayotgan 3.6 dollarga birinchi navbatda ularning kosti bor. Ya'ni ular sotib olgan narsa 1.2 dollarga sotib olishdi. Demak, ular sotib olgan narsamiz bizda kost bo'ladigan bo'lsa, bu 1.2 dollarga teng deb aytdik. Natijada ularni narxi 2.4 dollarga qoldi. Lekin bizga buni hali profit deyishga erta. Nima uchun? Sababi buni ichida hali nalog turibdi. Endi biza tax pay, ya'ni pay taxni olib tashlashimiz kerak. Demak, e'tibor beramiz. Biz tovarni sotib olayotgan vaqtimizda 1.2 dollar pul berdik. Demak, 1.2 dollarni bu 20 senti nalog edi. Okay? Demak, 20 senti nalog edi. Xo'p, 0.2 nalog bo'lgan bo'lsa, xo'p, okay, let's say birinchi anavundan boshlaylik, sizlarga sal tushuncha bo'lish uchun. Xo'p. Demak, davlatga to'lanish kerak bo'lgan nalogni o'zi 0.6 ga teng mana. 0.6 bu davlatga to'lanish kerak bo'lgan nalog. To'g'rimi? Demak, biz allaqachon mana bu tovarni sotib olayotgan paytimizda nalog to'ladik. Ya'ni bu 0.20 sent, ya'ni 20 sentga teng. Demak, biz to'lashimiz kerak bo'lgan nalog total 60 sent bo'ladigan bo'lsa, biz allaqachon 20 sentdan to'ladik. Natijada to'lanishi kerak bo'lgan nalogimiz 0.4 ga teng bo'lib qoldi. Agar 0.4 ni 2.4 dan ayiradigan bo'lsak, javobimiz qoladi 2 dollar. Demak, bu narsani nima uchun yozib ko'rsatayman? Bunaqangi sizlarga illustrate qilib bering deb hech qachon savol berishmaydi. Faqat salgina tushuncha olishingiz uchun yozayapman. Ya'ni nalog bilan davlat o'sha fermer deymizmi, kompaniyalar deymizmi, sotayotganda biz 1 dollar foyda qildik biznalog. Nalog qo'shgandan keyin ham o'sha kompaniyamizning foydasi bir xilligacha turibdi. Bundan chiqdi,
boya aytganda hech qanaqangi foyda keltirmaydi organizatsiyalarga sales taximiz. Sales taximiz to'g'ridan-to'g'ri governmentga boradi. Xo'p, davom etadigan bo'lsak, bu ham xuddi shu qoida asosida ketadi. Ya'ni ular sotardi naloqsiz holatda 5 dollarga sotishardi. Endi aytdiki, 20 sent qo'shasan bunga dedi. Xo'p, 20 sent qo'shadigan bo'lsak, buni narxi o'z-o'zidan 1 dollarga ko'tarildi. Okay? Ya'ni 6 dollar selling price bo'lib qoldi. Ya'ni oxirida odam sotib olayotgan odam 6 dollar pul to'layapti. Okay? Demak, biz bilamiz bunda cost bor. Costimiz demak 3.6 ga teng. 3.6 ga teng bo'lgandan keyin bizda o'z-o'zidan qolyapti 2.4. Okay? Demak tax to'lash kerak. Tax payment. Biz bilamiz to'lanish kerak bo'lgan tax 1 dollarga teng. Ya'ni sotilayotgan tovarimizni 20% ga teng. Demak bu o'sha 1 dollar deydigan bo'lsak, biz allaqachon e'tibor beringlar, biz mana bu yerdan tovar sotayotganimiz, sotib olayotganimizda 6 sentlik nalogni to'lab bo'ldik. Endi 0.4 to'lashimiz kerak ekan. Minus 0.6 ni to'lab bo'lgan bo'lsak, o'z-o'zidan 0.4 qoladi bizda. Ayradigan bo'lsak, mana 2 dollar. Demak, avval bakery nalogsiz 2 dollar foyda qilib turganda, davlat nalogni tashkil qilgandan keyin ham e'tibor beradigan bo'lsa, 2 dollarni tashkil qilib turibdi ularning foydasi. Demak, nima bo'lganda ham oxirida odamlar 6 dollarni olyapti. Ya'ni avvalgiga nisbatan 1 dollarlik increase ko'tarildi. Demak, mana bu 1 dollar davlatga borib tushdi. Faqat davlat buni 3ta turdagi kompaniyadan yig'ib oldi. Demak, fermerdan 20 sent oldi. Bakerydan, ya'ni tegirmondan 40 sent oldi. Demak, 0.20, 0.4, 0.4. Agar hammasini birga qo'shib ketadigan bo'lsak, bizaga beradi 1 ni. Demak, mana bu 1 dollarni birinchi o'rinda xalq bo'laga tarqatadi, bulardan yig'ib oladi government. Demak, nima bo'lganda ham hech qanaqangi organizatsiyalarimiz o'zini cho'ntagidan davlatga nalog to'lamayapti. Nalogni to'layotgan bu xalq hisoblanadi. Demak, xalqimiz o'sha 6 dollar pul to'laydi. 6 dollarni ichidan 1 dollari nalogga ketadi. Faqatgina nalogni davlat mana bu 3ta ishlab chiqaruvchidan yechib oladi. Okay. Demak, mana bu qisqacha o'sha nalogimiz nimaligi va nima uchun bizada nalogni faqat odamlar to'lashini o'sha kichkinagina illustration bilan ko'rib chiqdik. Endi example ko'radigan bo'lsak, to'g'rimi? Registratga tegishlida bu, to'g'rimi? Ha, xuddi shuni aytgancha sales taximiz qo'shimcha qilib aytishimiz kerak. Kompaniyalar registered bo'ladi, ya'ni o'sha nalogimizga registratsiyadan o'tgan bo'ladi, o'tmagan bo'ladi. Biz qilayotgan ishlarimiz faqat nalogga registratsiya bo'lgan kompaniyalar uchun hisoblanadi. Nalogga registratsiya bo'lmagan bo'lsa, o'sha kostni o'zi, ya'ni mana bu holatda ketaveradi. Hech qanaqangi protsent qo'shilmaydi. Har qanday berilgan sonlarni total cost deb ketaverasiz. Xo'p, demak davom etadigan bo'lsa, example bilan davom etamiz. Demak, example'da aytilishicha Alpha Corporation sells 500 cash good deylik for cash net of sales tax. The rate is 20%. Demak, Alpha Corporation 500 dollarlik tovar sotdi, lekin bu nalogini o'z ichiga olmagan ekan. Endi sizlarga imtihonda tushadigan narsa son beriladi va o'sha berilgan sonimizni ichida, ya'ni nalogi ichidagi sonmi yoki nalogdan tashqarisini deb yozib qo'yilgan bo'ladi. Mana bunga o'xshaydi. Demak, net of sales tax. Demak, tovar sotibdi kompaniya 500 dollarga teng. Lekin bu 500 dollarning ichida hali nalogi yo'q. Bizlarning vazifamiz mana shu nalogni hisoblashimiz. Agar mabodo mana buni ichida nalogi bor bo'lganda edi,
unda ham nalogini alohida hisoblashimiz kerak. Boya aytganimdek, har qanday narsa sotadimi, har qanday narsa sotib oladimi, nalogini alohida, o'sha tovarning haqiqiy narxini alohida qilish kerak. Demak, tax rate'imiz 20%. Qo'rqmanglar, har doim bizada tax rate beriladi savollarda. Imtihondagi savollarni tax rate hech qachon bermasdan qo'ymaydi. Har doim ravishda tax rate beriladi. O'zbekistonda adashmasam 20% ga teng. Ba'zi bir davlatlarda 15. O'sha 15 va 20% atrofida bo'ladi ko'p hollarda. Xo'p. Demak, davom etadigan bo'lsa, endi bu narsani qanday qilib bajaramiz? Demak, biz bilamizki, net of sales tax, ya'ni mana bu summaning ichida hech qanaqangi nalog kiritilmagan. Demak, birinchi o'rinda bilishimiz kerak net amount. Net amountimiz har doim haqiqiy nalogdan tashqari son bo'ladi. Net amountimiz 500 dollarga teng. Demak, keyingisi bizada bilishimiz kerak bo'lgan narsa sales tax amount. Sales tax amountimizni qanaqa qilib aniqlaymiz? Demak, haqiqiy, ya'ni net amountimizni 20% deydigan bo'lsak, o'shani 20% bizga 100 dollarni beradi. Okay. Demak, bizada agar ikkalasini qo'shadigan bo'lsak, bizada 600 dollarni berdi. Demak, mana bu 600 dollarimiz accounting tilida gross amount deb aytilar ekan. Okay. Demak, net amount sizlarda beriladi. Ba'zi bir hollarda aytishadiki, tax exclusive. Tax exclusive, ya'ni mana bu summaning ichida tax hali kirmagan. Endi sizlarning vazifalaring taxini hisoblashingiz kerak bo'ladi. Demak, sales taxni o'z holatda aytdik. Demak, keyingisi gross amountimiz nima ekan? Tax inclusive deyilar ekan. Endi sizlarda beriladigan narsa, imtihonlaringizda da doimiy ravishda tushadigan savollar, ba'zi bir hollarda transaction berishadi, ya'ni o'sha transactionimiz net of sales tax, ya'ni tax exclusive bo'ladi. Ba'zi bir hollarda gross amount, ya'ni tax inclusive bo'ladi. Sizlar endi taxini hisoblab alohida qilib olishingiz kerak. Biz hech qachon o'zimizni foydamizni ichiga qo'shmasligimiz kerak mana bu taxni. Alohida hisoblashimiz kerak, chunki bu pul bizarniki emas. Bu davlatning puli. Faqatgina davlat odamlardan bu pulni olyapti biza orqali. Biz endi davlatga qaysidir ma'noda yordam beryapmiz nalogni yig'ib olishga. Okay. O'shaning uchun mana bu har qanday keladigan nalog, ya'ni sales taximizni hech qachon bizga foydamizga qo'shmasligimiz kerak. Ya'ni alohida ajratib, alohida accountlarga saqlashimiz kerak. Xo'p, bunda journal qanday bo'ladi? Journal. Demak, biz journal haqida gapirayotgan bo'lsak, mana bu narsalarning ichidan bizada hozir transactionimiz nomi bu sales, to'g'rimi? Demak, birinchi o'rinda sales ochamiz. Salesimiz har doim kredit bo'ladi. Bilasizlar buni. Sales. Endi sales da 500 yozamiz. Demak, esingizdan chiqmasin. Bizada eng asosiysi mana bu yerda yozadigan sales bo'ladimi, purchase bo'ladimi? Odatda sales taximiz o'sha purchase va sales orqali kuzatishimiz mumkin. Oldi sotdi ishlari bilan. Endi har doim salesga net amount yoziladi. Esingizdan chiqmasin. Net amount nalogsiz holatda bo'lishi shart salesga yozadigan summalar. Demak, nalogsiz umuman gross amounti umuman olib kelmaylik. Eng katta xato mana shu bo'ladi. Agar mabodo gross amounti salesga olib qo'ysanglar, uji xatolik ketdi. Endi bizada sales bo'lgandan keyin bizada u output deyiladi. Output tax. Okay? Va u har doim kreditda bo'ladi. Endi mabodo biz sales qiladigan bo'lsak, demak, bizda hozir output qilgan ekanmiz. Okay? Demak, outputimiz har doim kreditda bo'ladi. Demak, sales qildik 500 dollarlik. Sales taximiz 100 dollar. Demak, bu output tax deyilar ekan. Demak, output taximiz har doim kreditda bo'ladi. Kredit, sales, tax 100 dollar. Demak, bizada kredit 500, kredit 100. Natijada endi debit bo'ladi. Cash or bank 600 ga. Demak, biza kompaniyadan pul qabul qildik, pulning miqdori 600 dollar qabul qilganmiz. Demak, o'sha 600 dollar keshga to'g'ridan-to'g'ri kirib keldi. Demak, keshimiz debit 600 bo'ldi.
Lekin bu 600 dollarni faqatgina 500 dollari bizarni savdomizga tegishli, 100 dollari nalokka tegishli. O'shani alohida ajratib qo'ydik. Demak, credit sales biz haqiqiy sotgan miqdorimiz 500 o'zimizga tegishlisi. Demak, 100 ni biz davlatga berishimiz kerak. O'shaning uchun alohida sales tax ochib oldik va debit kech qildik. Nima bo'lganda ham kechimiz 600 ga ko'paydi. Xo'p, endi ledger accountimizga. Demak, birinchi o'rinda biz aytdik sales va sales tax. Oxirgisi bu cash bo'ldi. Xo'p, salesimiz 500, okay, taximiz 100 va cashimiz 600. Demak, o'sha double entry qoidasiga amal qildik biz. 500 kredit, 100 kredit va 600 debit bo'ldi. Hech qanaqangi muammo bo'lmadi bizda. O'sha 600 ni qarama-qarshi kredit entrylari bo'ldi. Demak, davom etadigan bo'lsak, ikkinchi example'imiz, ya'ni o'sha Alpha Corporation, okay, purchased goods for $300. Included sales tax. Demak, endi kompaniyamiz okay. Demak, kompaniyamiz 300 dollarlik tovar sotib olibdi. Xo'p, lekin u tovarimiz o'zi allaqachon nalogni o'z ichiga olgan ekan. Endi bizning ishimiz nima ekan? O'sha mana buni ichidagi nalogni ajratib olishimiz kerak. Okay, demak, bu qanday bo'ladi? Bizada har doimgidek gross amount berilgan ekan. Gross amount va bu 300 dollar deb aytdik. Okay, demak included dedi. Demak included bo'lsa u gross amount bo'ladi. Bu 300 dollarga teng. Demak biz qilishimiz kerak bo'lgan narsa labi minus 20% bo'ladimi? Yo'q. Unaqa bo'lmaydi. Xo'p. Endi qarang. Bizada net amount aniqlashimiz kerak. 20% mi? Nalog boshida bir marta beriladi, 20% deyildimi, hamma narsa 20% hisoblanadi. Net amount. Okay. Demak, net amountni hisoblashga bizada formulamiz bor. Demak, net amount teng ekan gross amount divided by 1 plus tax percentage. Mana bu formula hisoblanadi. Ya'ni net amount topishimiz uchun qachonki bizda gross amount berilgan bo'lsa, mana shu formula orqali biz net amount topib olamiz. Demak, o'rniga qo'yadigan bo'lsak, demak bizda gross amountimiz 600 ga teng. Endi 1 plus tax rate'imiz 20% deb aytdik, o'shani so'nga 0.2 deb olamiz 20%. Natijada bizda o'sha 600 ni, sorry, 300 deb bu yerda men adashib ketib qoldim. 300 ni bo'lamiz 1.2 ga. Demak, Eldor aytganidek 250 bo'lar ekan. Bundan chiqdi 250 imiz bu net amount ekan. Net amount topishimiz juda oson, mana shu formula orqali ishlab ketaverasiz. Endi mabodo biz bilamiz, gross amountimiz 300, net amountimiz 250 bo'lsa, o'shani o'rtasidagi farqi 50 dollarimiz bizga beradi sales taxni. Sales taximiz 50 dollarga teng. Okay, davom etadigan bo'lsak. Endi biz bu narsani boya aytganimizdek journal qilamiz. Journal. Hop, journal qilishimizda, demak, biz aytdik, purchase bo'ladi. Birinchi o'rinda chunki biz transactionimiz nomi o'sha purchase transaction bo'lyapti bu yerda. Demak, bizda purchase'imiz har doim debitda turadi. Debit purchase. Qachonki bizlar tovarni sotib oladigan bo'lsak, sales taximiz input deyiladi. Input sales tax bo'lyapti bu yerda. Input sales taximiz har doim debitda turadi. Demak, e'tibor bergan bo'lsanglar, input sales taximiz debitda turar ekan, output sales taximiz kreditda turar ekan.
Demek debit kılarken bize sales tax ne? Sales tax bir yerde o şey input hisoblanadi. Input sales tax. Neticede purchase'imiz bize de her doyum boya etkenimde sales'de net amount yazılgeni kabi purchase'imiz deyem hakiki net amount yazılış gerek. Gross amount yazılmaya. Demek bize de net amount 250 keting. 250 sales tax'imizi hisobladik 50 keting ve bize de endi kredit bo'ladi. O şey cash or bank 300 dollar. Demek bundan çıktı. Bize de ledger'imizga birinchi o'rinda boyagilar bilan birga olib qaraydigan bo'lsa, ya'ni birinchi transaksiyamiz bilan buni solishtiradigan bo'lsa, bizda sales bor edi. Xo'p, 500 ga teng edi. Sales tax. Sales taximiz 100 dollar ga teng edi. Xo'p, bizda purchase bo'ldi. 250 va cash. Keşimizde 600 ve ama bir yerde 300 belgiledik. Hop, bize de şimdi bunlar momo bu muydu? Hop, sales tax'imizde sal yine uzgarış bu. Çünkü bize de 50 dolar sales tax debit adı verilgen jurnalimizde. Demek 50 veremiz. Neticede broad down'umuz 50 bu kaldı bir yerde. Bana bir yerde sal yine itibarlı rap olamız. Sales tax'imizde kaçan ledger account'ı yazganımızda o şey output sales tax'imizde harkanda output sales tax'imiz kredite yazıladı. Harkanda input sales tax'imiz debitte yazıladı. Neticede kaçan ki broad down anıqlaganımızda mobodo broad down'ımız kredit tarafta çıkıp oldu digene bize davletke nalog tulaşımız gerek. Yani savdo qilgan bize nalog ko'proq qabul qilgan bize ve o şey nalogni endi davletke qaytarib berishimiz gerek. O şey qaytarib berishimiz gerek bo'lgan narsa bu 50 dollarga teng. Demek bu current liability hisoblanarkan. Okay? Demek current liability. Current liability as taximizni qachonki o'sha ledger accountimizda o'sha input sales taximizni debitga, output sales taximizni kreditga yozib, oxirida broad down chiqarganimizda har xil holat yuzaga keladi. Agar mabodo broad downimiz kreditda chiqib qolsa, demak sales taximiz bu bizda liability ni beradi. Biz endi tax authority'dan qarzdormiz. O'sha sales tax liability bo'lib yoziladi SFP ga. Demak, mabodo agar 50 dollarimiz mana bu yerda broad down debitda chiqib qolsa, bu bizda endi sales tax authority, ya'ni tax government bizga qaytarib to'la beradi va bu bizda current asset ni beradi. Har doimgidek SFP ga yozamiz bu narsa. E'tiborli bo'lamiz. Agar sales taximiz, broad down'imiz debitda chiqsa, bu bizda asset, current asset. Agar sales taximiz kreditda chiqsa, bu liability hisoblanadi. Mana shu narsa salgina chalg'itishi mumkin. Qolgan narsa sales taxda juda oson. Xo'p, endi qaraylar. Bizda o'sha sales taximizni boya Mahbuba savol bergandi. Net bilan ana uni chiqarib olishimizda har xil usullar bor. Endi kimga qaysi usul oson bo'lsa, o'shani ishlatgani yaxshi. Demak, biz proporsiya usulidan foydalanishimiz mumkin yana. Demak, boya aytdik, biz grossimizni o'zini 300 dedik, to'g'rimi? Demak, grossimiz 300 bo'lgan bo'lsa, esingizdan chiqmasin. Gross amount deyildimi? Buni agar proporsiyaga yozadigan bo'lsak, biz hech qachon 100% deb olish eng katta xato hisoblanadi. Tushunarlimi? 100% deyish bu juda katta xato hisoblanadi. 300 dollarimiz nima uchun? Gross amount dedik. Demak, gross amount o'z ichiga oladi haqiqiy summani i plus sales tax oladi. Demak, bizda sales taximiz 20% bo'lsa, bu 300imiz 120% ga teng hisoblanadi. Tushunarlimi? Ana endi net amountimiz yana 100% hisoblanadi. Demak, biz x qildik 100% ni. Mana bu proporsiya. O'sha proporsiya qoidasini bilasizlar, ya'ni procent tagidan procent tushish kerak, sonni tagidan son tushish kerak. Xo'p, endi biz x ni topadigan bo'lsak, o'sha 300 ni ko'paytiramiz 100 ga, bo'lamiz 120 ga. Bo'ladigan bo'lsa 250 chiqib keladi. Demak, x imiz, net amountimiz 250 keting. Boyagi calculationimiz ham xuddi shu narsa chiqdi. Demak, proporsiya yo'li bilan ishlashimiz ham mumkin. Okay? Demak, ketdi. Endi hozir share content qilib yuboramiz. Misol. Sardor aka qarang, mana shu boyagi bunda boyagi procent 20% qo'shilgani.
Aha. Qo'shilmagan bo'lsa, demak 120 emas, 80 qilib olamizmi tepada protsent? Yo'q, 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 yo'q. Hozir ko'ramiz o'shani. Ekranlaringda chiqdimi nima? Savol. Aytdi, chiqdi. Demak, savolning birinchisida nima deyapti? Birinchi savolda aytilishicha bizda net amount berilgan. Net amountimiz berilgan. Uni miqdori 2000 ga teng, to'g'rimi? 2000. Okay. Va bizda yana berilgan narsa bu sales tax. Sales taximiz berilgan, u 400 ga teng. Lekin bizda gross amount berilmagan. Va o'sha taximizning percentage berilmagan. E'tibor bergan bo'lsangizlar, ko'rib oldik. Endi xuddi shu narsani o'sha anonimizga qaytadigan bo'lsak. Mana o'sha narsa, ya'ni net amountimiz 2000 ga teng. Sales taximiz 400 ga teng. Demak, bizga bemalol bilsak bo'ladi, gross amountimiz 2400 ga teng. Demak, 2000 bu 400 qo'shiladi va o'sha 2400 ni beradi bizga. Endi bizadan so'rayotgan narsa, bizga birinchisini topdik mana. İkincisi bu sales tax percentage. Bunu o'sha proporsiya yo'li orqali aniqlaymiz. Demak, bize bildik net amountimiz 2000 ga teng. Demak, o'sha 2000 ni endi bize 100% deb olamiz. Mana sizning savolingizga javob. Demak, haqiqiy net amountimiz har doim 100% beradi. Gross amountimiz bo'lsa, o'sha 100% plus sales tax percentini beradi. Tushuntira oldimmi? Endi bize nimani topishimiz kerak? Xo'p, biz bilamiz sales taximiz 400 ga teng. To'g'rimi? Lekin uni percentageini bilmaymiz. O'shaning uchun percentageini x qilib olamiz. Percentage tagidan percentage, sonni tagidan son tushdi mana. 20%. Endi beradigan bo'lsak, xo'p, 400 ni 100 ga ko'paytiramiz va bo'lamiz 2000 ga. Natijada 20 kelib chiqadi. Demak, mana bu yerdagi anonimiz 20% ga teng ekan. Mana bunaqa proporsiya yo'li bilan ishlashimiz ham mumkin. Demak, eng katta qiladigan ishingiz, Mahbuba, juda ko'p kishi xuddi sizga o'xshab adashadi. Gross amountni proporsiyada hech qachon 100% deb olmang. O'sha misol ishlashdagi eng katta xatoingiz mana shu bo'ladi. Agar mabodo gross amountni siz 100% olsangiz bo'ldi, hammasi chalkashib ketadi. Ikkinchi sizlarga maslahatim, doimiy ravishda net amountni hech qachon 80% deb olmang. Har doim net amount bize 100% beradi. Har doim 100% net amount beradi. Gross amountimiz 100% plus sales tax amount beradi. Yani sales taximiz har xil misolda, misol uchun 17% deydigan bo'lsa, gross amountimiz 1.17% ga teng. Net amountimiz bo'lsa, o'z holicha o'sha 100% ga teng bo'lib qolaveradi. Demak, bu o'sha bilishingiz kerak bo'lgan oltin qoida. Hech qachon gross amount 100% deb olmang. Hech qachon net amounti 80% deb pastga tushirib tashlang. Okay? Demak, o'sha misoldan 5-sini ko'radigan bo'lsak, demak, aytishlaricha bizda net amount bor ekan. Net amountni aytibdiki, 4000 savolni ekranga chiqaramiz. Ikkinchisida net amountimiz so'roq, to'g'rimi? Berilmagan. Bizda sales taximiz berilibdi. Sales taximiz 800 ga teng ekan. 4000. To'g'rimi? Gross amountimizchi? 4800. So'roq berilmagan. So'roq. To'g'rimi? Va bizlardan berilgan narsa sales taxni percentage berilgan. Endi bu yerda o'sha o'zimizni eng yaxshi ishimiz proporsiya yo'lidan foydalanamiz. Demak, bizada 800 dollar kompaniya o'sha narsani 20% ni tashkil qilsa, net topishimiz kerak. Demak, x imiz, ya'ni o'sha 100% imiz biz aytdik, net amount har doim 100% ga teng bo'ladi. Demak, net amountimiz necha? Demak, proporsiyada o'sha 800 ni ko'paytiramiz 100 ga, bo'lamiz 20 ga. Natijada bizada 4000 kelib chiqdi. Demak, 4000 imiz bu o'sha net amount ekan. Endi 4000 ni 800 ga qo'shadigan bo'lsa, 4800 mana savolimizni yana muammosi yechildi. Ko'rgan bo'lsanglar juda oson. Faqatgina adashmasligingiz kerak proporsiyada sonlarni protsentini qo'yishda. Har doim gross amountimiz, yana takrorlayman. Har doim gross amountimiz
100 plus percentage hisoblanadi. Ya'ni o'sha tax nechi foiz deyilgan bo'lsa, o'sha bo'ladi. Net amountimiz har doim 100 ga teng. Ana endi savollaring bo'lsa, marhamat. Mana bu hozirgi savollar tashlayveraman guruhga. I plus katta savol bo'ladi. Xuddi hozir tushuntirib berganimdek, savollarni misollarni ishlaysizlar, unda ham journal, T account, ledger, keyin trail balance, SAP P&L qilishingiz kerak bo'ladi. Mana bu narsani hozir guruhga tashlayveraman. Savolingiz bo'lsa, marhamat. Eldor. Hop, mana ikkinchisini ana boyga savollaringiz orasida ikkinchisini bitta qarab oling. İkincisi ne mi? 7200 gross amount'u koyganmiz. Onu 15% çıkarsam bu bütün son çıkıyor. 7200 15% 6260 bütün karuchi 8 nimadir nimadir bayosdi. O'shani 61 deb olsam bo'ladimi yo butun 8 qilib yozing. Decimalga savolga e'tibor bergan bo'lsangiz, 2 decimal place degan, ya'ni o'sha 0.19 bo'ladigan bo'lsa, o'sha 0.2 deb olsangiz bo'ladi-da. 0.6 deyiladigan bo'lsa ham, o'sha 1 deb olsangiz bo'ladi. Mabodo 0.4 bo'lsa, o'sha uni bermay ketasizlar. Hop, qarang, ikkinchisida qaragan bo'lsangiz, nima deyilgan? Bizada net x, to'g'rimi? Sales taximizning miqdori x va gross amountimiz o'zi berilgan. Xo'p, hisoblaydigan bo'lsak, ya'ni o'sha bizada 7200 ni 115% deb olamiz proporsiyamiz bo'yicha. Keyin o'sha 100% ni aniqlaymiz. 100% aniqlasak, siz aytadigan son chiqadi. O'sha gross amount va net amount o'rtasidagi farqimiz bizda sales taxning amountini beradi. Mana shunday qilib misolni ishlaysiz. Bo'ldi, bo'ldi. Tushunarli. Yana qanday savol bor? Xo'p. Qolganlar. Shohista bor ekan, Diana, Dinara, Elbek, Mahbuba, Mununa. Elbek, siz tushundingizmi? Sales taxni. Qanaqa? Da, Sardor aka. Ha, tushungan bo'lsangiz yaxshi. Hozir savol tashlayman. O'sha, ya'ni hozirgi 5taligimizda qolgan 3tasini ishlaysizlar. I plus savolni ishlaysizlar. Savolni javobini ertagami yoki erta kechgacha tashlayveraman. Solishtirib ko'rasizlar o'zingizlar. Bo'ldi. Xo'p, mayli charchamanglar. Hammaga sog'lik, salomatlik. Rahmat. Yaxshi o'tdi, bayramingiz. Rahmat.